Assalomu alaykum, menga 1 kilo piyoz berib yuboring. Yaxshi, yaxshisidan soling. Biza hammasi zo'r. Nech pul bo'ldi? Ye, Nargiz sinfdosh. Ishlang yaxshimi? Charchamayapsan? Sizlar har kuni bozor qilasizmi? Kecha ham yering keluvdi. Ajrashganimga 6 oy bo'ldi. Ajrashdingmi? Men buni hali piyoz tegin, puli kerak emas. Qachon ajrashding? Ertaga kech payt 6 da o't, uyda hech kim bo'lmaydi. Bemalol gaplashamiz. Rahmat, O'tkir. Ey! Hech qaysi sinfdoshimizga ajrashganini aytmay, menga aytdimi? Shakir aka, men piyozlarni qarab turing. Ertaga kech payt 6 da o't, uyda hech kim bo'lmaydi. Nima deysan, Nargiz? Qayerdan tushasan deyapman. Farxatskiga aka. Kim bilan uchrashyapman deding? Nargiz sinfdoshimiz bilan. Ye, uni yeri bor ediyu. Ajrashgan sinfdoshlar ichida bitta menga aytdi, meni chaqirdi 6da. Ha, o'shanga uchrashuvga. Ha, shunga nima olib borsam bo'ladi? Qiz bolaga shirinlik olib borasan-da. Shirinlik? Shirinliklarni dahshat kelgan. Bu elit shirinliklari. Elit. Ha. Mazasiga gap yo'q, sifatiga gap yo'q. Bunaqadar rosa ko'p turidan kelgan. Ha, mana shuni qizingga bersang, maza qilib yuboradi. Yozib qo'ying. Ha, конечно yozib qo'yaman. Omadingni bersin. O'tkir, keldingmi? Men senga elit shirinliklarni olib keldim. Jur birga jeymiz aniqda. Yur, keyin yeymiz. Yur, yur, yur. Keyin yoqmaydi jeyish. Ay, yura qolgan, senga zo'r narsa ko'rsataman. Maza qilasan, yur. Yixi, sinfdoshlar. Ha, iflos sallam Nargiz ajrashdi deb yig'masa, вообще yig'ib bo'lmaydigan bo'lib ketsan sinfdoshlarim. Hozir qolgan sinfdoshlar ham kelyapti, ha, o'lsa. Aha, oltigacha sabringiz yetmadimi? Yo'q, gap sabrda emas. Bu ajrashgan emas. Bu shirinlik, sinfdoshlar. Yetti abitdan keyin kelaman.